Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfireh. Hürmetlik müminin ve müslimin cemaatler. Allah subhanehu ve teala bugün uluh günde, şereflik saatte, faziletlik ayyamda, İdül Fitr, Ramazan hayti bayramı gününde, özü ayakıllardan basıp bilgen kademlerimizge ülken acir ve mükafatlar nasip etsin. Allah subhanehu ve teala berçelerimizni özünü beyti sarıp basıp bilgen kademlerimizge ülken acir ve mükafatlar ata etip günahlarımızni afu ve mağfiret eylesin. Ve bizlerini berçelerimizni kalplerimizdeki şer'i İzgü ve âli mahsallarımızga bugün uluh şereflik saadına hürmet eden berçelerimizni yetkessin. Ve bizlerle yine kilgüsü Ramazan hayitlerige selametlik bilen yetip barışlığımızını Allah Teala özü nasip ve müyesser etsin. Sözümüzünü iptidası da Rabbimiz Hak Teala'ya bi'adet hamdu sanalarımız, istayiş ve maktoularımız bulsun. Saniyen onun bergüzüydesi bulgen, bütün dünyalarga rahmet ve mağfiret bulup kilgen, sarvari kainat ve zübde-i mahlukat bulgen, Cenab-ı Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerige durudu salavatlarımız, tahiyyat ve salamlarımız bulsun. Allah subhanehu ve teala bizlerini uluğ, mübarek, mahi şerif Ramazan ayları da acizliği bilen, bendeçiliği bilen tutken rozalarımızını dergahıda husnu kabul etsin. Ve Allah subhanehu ve teala bugün yevmul caize, yani bu gün İdül Fitr Hayit Bayramını Osmanda farishtalar yevmul caize mükafatlar günü dün namleşken eken şu mükafatlar günü de Allah subhanehu ve teala bizlerini tutkar rozalarımız bu aydaki keçelerdeki bedallilerimizge katta acirler ve mükafatlarını özü nasip ve müyesser etsin. Ramazan-ı Şerif'te katta nasibelerini katta ölüşlerini kulge kiritken, kadir keçelerini topken, günahları mağfiret kılingen, dozahtan azat kılingen, bendeleri katarından urun alışlıgımızını Allah Teala berçelerimizge nasip ve müyesser etsin. Muhterem aziz biraderler, Allah Subhanehu ve Teala'ya bihsab şükranelerimiz, hamdü senalarımız bulsun ki büyülgü Ramazan-ı Şerif ayı nihayet derecede peyizlik, futuhlik, katta bir hursançilik şadiyaneli bilen uttu. Sebebi utgen yıl bana buna kengi pandemiya bela afetler sebebinden Ramazan-ı Şerif ayları da teravih, hatm-ı Kur'anlarda iştirak etiş ve mene bündey cemaat bilen hayit namazlarını okuş bahtige müyesser bulmagen edik. Mene elhamdülillah büyül pandemiye şeraiti de bulsak hem, lekin Allah'ını pazlı bilen, merhameti bilen, katta bahşişleri bilen, Ramazan-ı Şerif'teki hatm-ı Kur'anlar, teravihler ve bugün uluğ mübarek saatlerde İdül Fitr, hayit namazlarını okuş bahtiye biraderler müyesser bulduk. Elhamdülillah Allah'a çeksiz şükranelerimiz bulsun. Büyülgü biraderler Ramazan-ı Şerif ayı başka Ramazan-ı Şerif aylarından cüdeyem katta fark kıldı. Sebebi halkımızı hılası, itikadı, muhabbeti aşıp bütün Uzbekistan diyarıdaki mescidlerde biraderler hatm-ı Kur'anlar bulup, hatm-ı Kur'anlarda halkımız, mumin Müslümanlar, katta cemaatler iştirak ettiler. Hatm-ı Kur'anlarını yakunide, çiraylik dualarda biraderler iştirak etip, yurtumuz
halkımızın tişligini, asayişteligini, paravalligini sorab, ko'p xayri duolar qildilar. Ve bütün Özbekistan diyarıdaki ahli ilimlerimiz, imam hatiplerimiz tamamlarından Ramazan ayıda ilmi sohbetler, ma'rifi yani sohbetler keng ko'lamda birodarlar davom etib, xalqimizni ixlosini, muhabbatini oshiradigan yani amru ma'ruflar birodarlar Ramazon oyida to'xtovsiz bo'ldi. Albatta bu sohbatlardan hammalarimiz ta'sirlanib, qalblarimiz erib, qalb ko'zlarimiz ochilib, o'zini diniga bo'lgan ixlosimiz, muhabbatimiz, ibodatlarga bo'lgan shavqimiz, zavqimiz birodarlar oshib bordi. Ana Alloh taoloni bu birodarlar kattas bilan bizga buni marhamati. Albatta birodarlar buni shukronasini qilishlik, buni birodarlar shukrini ado etishlik hammalarimizga lozim va labuddur. Bu hususida Alloh subhanahu va taolo o'zini muborak kitobi bütün dünya halkını doğru yolga başlaydigan, hakkul muhakkak yollarga irşad etedigan, mumin Müslümanlar için kıyamet geçe, desturul amel bulgen kitabı da, kuyuda geçe, merhamet etediki, estaizu billah, ve iz teezzene rabbukum, le in şekertum, le azidennekum, ve le in kefertum, inne azabi, لشديد صدق الله العظيم يلا ربينجز اعلان قلغان بو سوزلرنه اسلانجز قسم كي اگر برغن نعمتلرمجه شكر قلسانجز البتة اولرنه ينه ده زيادة قلور من برديو ناشكرچلي قلسانجز كفرانه نعمت قلسانجز نانكورلي قلسانجز برغن نعمتمنه قدر ve kıymetlerini bilmeseniz elbette elbette azabım hem cüde kattık durdup Allah Teala merhamet etedi. Karın Allah Subhanehu ve Teala kasem bilen eti yaptı ki beni birgen nimetimge şükür kuseniz onu kadınını o nimetlerde kıymetini bilip o nimetlerde hakkı hukukunu ada kuseniz beni pazlım, rahmetim şuna kengi kengi vasiat rahmeti kulle şeyin mani rahmetim hemen erseden katta hemen ersege mani rahmetim pazlim yetedi şu pazlim bilen merhametim bilen sizi tepenizdeki nimetlerini yine ziyade kılemen yine siz üçün nimetimini kufeytirip biremendim Allah Teala vaade kıldı ve yine o'zini kalomida marhamat qilib yana bir joyida aytadiki astaizu billah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan sadaqallahu al-azim. Bugungi kunda men sizlarga ey mu'min musulmon bandalarim ne'matlarimni to'la to'kis qilib berdim, dinimni komil qildim. Siz üçün İslam dinini din bo'lishligiga rozi bo'ldim deb Alloh taolo marhamat qiladi. Ya'ni diningizni mukammal qildim va sizga beradigan ne'matlarimni to'la to'kis qilib berdim. Mana shu oyatni tafsirida mufassir ikromlar aytadilarki, komillik bilan to'la to'kislikning o'rtasida nima farq bor? Alloh taolo diningizni kamoliga yetkizdim deyapti, mukammal qildim va ne'matni to'la to'kis qildim dedi. Komillik bilan to'la to'kisni o'rtasida nima farq bor deilsa, ulamolar aytadilarki, komillik degani shunaqangi narsaki la yaqtazi ziyodata, yana ziyoda bo'lishlikni, unga qo'shimcha qo'shilishlikni taqozo qilmaydi. Ya'ni bir narsa kamoliga yetibdi deyilsa bo'ldi, unga bir boshqa qo'shimcha qo'shilishlikka chora yo'q endi. Unga bir boshqa narsa qo'shilmaydi. Din shunaqangi mukammalki birodarlar, unga bir narsani qo'shdi,
unga ziyoda qilishlikni keragi yo'q. O'zi din bo'ldi, mukammal bo'ldi. Hamma narsaga mukammal javoblar berildi islomda. Hamma narsaning yechimlari bayon qilindi. Endi bunga hargiz qo'shish, ziyoda qilish degan narsa birodarlar mutlaq mumkin emas. Lekin ne'matni to'la to'kis qildim degani, ya'ni ne'mat shunaqangi narsa ekanki, birodarlar, Xudoning ne'mati qiyomatga qadar bandalarning tepasida birodarlar ko'payib ziyoda bo'lib bo'laverar ekan. Ya'ni o'tgan yildagi ne'matlar masalan yo'q edi, o'tgan yilgi ne'matlar bu yil bor birodarlar. Bu yil bo'lmagan ne'matlar yanagi yilga bor. Ya'ni qiyomatga qadar Xudoning ne'matlari bandalariga birodarlar yana qo'shilib ziyoda bo'lib boraverar ekan. Endi Alloh taolo nima deyapti? Shu ne'matimga shukr qilsangiz ziyoda bo'laveradi ne'mat. Lekin noshukrlik qilib, nonko'rlik qilib bu ne'matlarning qadr qiymatini bilmasdan, uni haqqini, huquqini ado qilmasdan ne'matga ko'z yumsangiz azobim ham qattiq deydi. Alloh taolo bildirib qo'yaptiki, ey hurmatli bandalarim, sizlar bilib qo'yinglar, yaxshilab tushunib olinglarki, nonko'rlarga, noshukr bandalarga mana azobim qattiq. Kim noshukrlikka o'tarkan, kim ne'matni qadrlamas ekan birodarlar, Xudoning ne'matlariga kim ko'z yumarkan, yoki kim bu ne'matlardan Xudo buyurganda qangi foydalanmasdan bu ne'matlarni gunohga, ma'siyatga birodarlar sarflasa, bilsinki Xudoning azobi qattiq. Bilsinki Xudoning azobi tez fursatda unga kelar ekan. Ana shuning uchun muhtaram aziz birodarlar, albatta bu ne'matlarga hammamiz shukr qilamiz va shukrimizni birodarlar kundan-kun, kundan-kun ziyoda qilishligimiz bilan Alloh taolo ne'matlarni bizi tepamizda yana ziyoda qilaveradi. Bundan ham yaxshi kunlar, bundan ham payizli soatlar, xursandchiliklar, yaxshiliklar, xayr barakalar birodarlar kelaveradi. Lekin noshukrlikka o'tib, nonko'rlikka o'tadigan bo'lsak, mana shu ne'matdan ham birodarlar masvo bo'lib, benasib bo'lib qolishligimiz hech gap emas. Albatta bu Xudoga birodarlar juda ham oson ish. Xohlagan paytda bu ne'matlardan siz bilan meni mahrum etib qo'yadi. Bu ne'matlardan Alloh taolo bizni masvo etib qo'yishlikka albatta qodir bo'lgan zot. Buni hech qachon birodarlar esimizdan chiqarmaylik. Va yana Alloh jalla shanuhu o'zini kalomida marhamat qiladiki, astaizu billah. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sadaqallohul azim. Ey iymon keltirgan bandalarim, Allohgagina ibodat qiluvchi bo'lsangiz, sizlarga biz rizq qilib bergan pokiza narsalardan yeb unga shukr qilingiz deb Alloh taolo Baqara surasida marhamat qiladi. Qarang, ey iymon keltirgan bandalarim, agar siz yolg'iz Allohgagina ibodat qiluvchi bo'lsangiz, biz sizga rizq qilib qo'ygan pokiza narsalardan yeng, tanovul qiling va Robbingizga shukr qiling deb Alloh taolo marhamat qiladi. Demak, biz faqatgina yolg'iz Allohga ibodat qiluvchi bo'ladigan bo'lsak, birodarlar, nima qilishimiz kerak ekan? Robbimizning ne'matlarini pokizalaridan yeb, uni iste'mol qilib, yaxshiliklarga uni sarf etib, Robbimizga birodarlar shukr qilmoqligimiz kerak ekan. Qachoniki biz faqatgina yolg'iz Robbimizga ibodat qiluvchi bo'lsak, birodarlar, shukrimizni ko'paytirishimiz kerak ekan. Shukr bo'lmasa, Xudo ne'matlarni berib qo'ydi, bundan foydalanyapmiz, yemoqmidi, ichmoqmidi, kiymoqmidi, mana katta bir ulug' ne'matlarni Alloh taolo nasib qilib, qarang, davlat miqyosida, qonun doirasida mo'min musulmonlarning ikki bayramini, hayitlarini bayram sifatida qonunga kirgizib,
dam olish kuni deb e'lon qilinyapti. Podshoh bunga e'tibor qaratyapti. Xalqim, xursandchilik qiling bu kunda. Siz uchun bu kunlarda, ya'ni o'zingiz mo'min musulmonchiligingiz doirasida xursandchiligingizni qiling deb qonun doirasiga kirgizildi. Bu kattan birodarlar, Xudoning ne'mati bu, fazli bu. Shuni agar biz shukronasini qilar ekanmiz, haqiqiy Allohga ibodat qiluvchilardan bo'lamiz birodarlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'zlarining muborak hadisi shariflarida marhamat qilib aytganlarki, qolan nabiyyu alayhi salatu vasallamu man lam yashkuril qalil lam yashkuril kathir. Kim ozgina ne'matga shukr qilmas ekan, u ko'p ne'matga ham shukr qila olmaydi dedilar. Alloh taolo bergan ozgina ne'matga kim shukr qilmas ekan, ko'piga ham shukr qilmaydi dedilar. Alloh taolo bandasiga nima ne'matni bersa, Alloh Qur'onda aytadi: "Va ma bikum min ni'matin fa min Alloh." Ey bandalarim, sizlarga qanaqangi ne'mat yetgan bo'lsa, bilib qo'yingki, u biz tarafimizdan sizga yetdi. Biz uni sizga ne'mat qilib berdik. Kichkinami u, kattami u ne'mat? Kim berdi birodarlar? Uni Alloh berdi, Robbimiz berdi. Hadisi muborakada nima deyaptilar, janob? Kim Allohning bergan ne'matlarini oziga shukr qila olmas ekan, u ko'piga ham shukr qila olmaydi. Nimaga? Ozgina ne'matni shukrini ado qila olmayapti-yu, haqini haqlab qo'ya olmayapti-yu, uni qadriga, qiymatiga yetib, shu kichkinagina bir ne'matdan unumli foydalanmayapti-yu, Xudo unga katta ne'mat bergan bo'lsa, hargiz uni shukrini qila olmaydi. Davomini eshiting. Man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. Kim bandalardan yetgan yaxshiliklarga shukr keltirolmasa, ya'ni minnatdorchilik aytolmasa, rahmat deyolmasa, Allohning bergan ne'matlariga Xudoga shukr keltirolmaydi u dedilar. Qarang, bir bandani sizga yaxshiligi, sizga marhamatiga rahmat deyolmayapsiz. Rahmat, minnatdorchiligingizni izhor qilolmayapsizmi? Robbingizni bergan ne'matiga ham shukr qilolmaysiz dedilar. Nimaga? O'zingizga o'xshagan bir ojiz, notavon, o'zingizga o'xshagan bir haqir bo'lgan bir bandadan yetgan yaxshiligiga rahmat etib, minnatdorchilik bildirib, o'sha bergan ne'mat sohibiga tashakkur aytolmayapsizmi? Robbingizni bergan ne'matiga ham hargiz shukr keltirolmaysiz, rahmat deyolmaysiz deb janobi payg'ambar alayhisalotu vassalom marhamat qilgan ekanlar. Va yana hadisi sharifni davomida marhamat qilib, at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun deb marhamat qildilar. Ya'ni Allohning ne'matlarini gapirishlik ham shukrdir degan ekanlar. Xudoning bergan ne'matini gapirishlik ham shukr. Alloh taolo bizga shunaqangi ne'mat berdiki, o'tgan yili bu ne'matdan mahrum edik. Tarovihlarda o'qiy olmagan edik, iftorlik qila olmagan edik. Qadr kechalarida masjidlarda to'planib duolar qila olmagan edik. Hayit namozini o'qiy olmagan edik. Ana Alloh taolo bizga buyur shu ne'matni berdi. Tarovihlar, xatmi Qur'onlarda ishtirok etish ne'matini berdi. Duolarda qatnashish imkoniyatini, qadr kechalarini o'zining baytida o'tkazishlik imkoniyatini siz bilan menga berdi. Bugun xursandchilik bilan emin erkin, xotirjam hayit namozini o'qigani birodarlar kelib turibmiz. Demak, buning sababi nima birodarlar? Yurtimizda hukm surayotgan tinchlik, osoyishtalik, xotirjamlik ne'matini birodarlar sababidan shu kunlar bo'lyapti. Demak, Xudoning ne'matini gapirishlik nima ekan birodarlar? Shu shukr. Alloh bizga shunaqangi ne'matni berdi. Bundan mahrum edik. Endi Alloh taolo bizlarga mana nasib qildi deb Xudoning ne'matlarini birodarlar gapirishlikni o'zi nima dedilar? Shukrdir. Endi muhtaram aziz birodarlar,
halkımızda bir acayip gap bor. Bunu ilgariga ota bobolarimiz bekorga aytmaganlar. U gap nima edi? Bir kun urush bo'lgan joyda 40 kun baraka ketadi deb ilgariga ulug'larimiz birodarlar bekorga aytishmagan. Bir kun urush bo'lgan joyda 40 kun baraka ketadi. Mana hammalarimizga ma'lum, atrofimizdagi qardosh qo'shnilarimiz mana shunaqangi fitnalar oqibatidan birodarlar o'rtalarida nizolar chiqib, ozgina notinchliklar, bir-birini tushunmovchiliklar oqibatida ozginagina mojarolar, janjallar vujudga keldi. Yo bo'lmasa birodarlar, yana qo'shni mamlakatlarimizga bir qaraydigan bo'lsak, mana Afg'oniston necha yillardan beri birodarlar u joylarda urushlar to'xtamasdan, portlashlar, xudkushliklar, norasida g'udaylar birodarlar hammasi ana shu joylarda birodarlar xor va zalil bo'lib, qancha qancha yosh g'udaylar birodarlar norasidalar juvarmay bo'lib o'lib ketyapti. Hammamiz birodarlar ko'rib bilib turibmiz. Tinchlik yo'q, xotirjamlik yo'q birodarlar. Doim o'qlarda ovoz eshitilib turgan, akbet portlab ketgan mana shunaqangi notinchliklarning ichida birodarlar ular hayot kechiryapti. Tinchlik yo'q u joylarda. Bir ustozimiz aytib bergan edilar. Afg'onistondan dedilar, bir birga o'qigan shu kursdoshlari shu kelgan ekan Toshkent shahriga. Shunda kechasi bilan haligi birodarim dedilar, uxlolmasdan chiqibdi. Ertalab, ha, yaxshi dam oldingizmi birodar desam, mijja qoqqanim yo'q. Ko'zimga uyqu kelmadi debdi. Iye, nimaga uxlolmadingiz? Nima uchun, uyqus kelmadi birodar deb so'rasam, haligi do'stim aytdilarki deydi, "Men o'rganib qolgan ekanman, shu kechqurun bo'lsa uyquga yotishimiz bilan paqir-puqir bang'ir-bung'ir shu birov otgan, portlagan mana shunaqangi to'palaylar bilan uxlashga o'rganib qolgan ekanman. Bu tinchlik, osoyishtalik, jimjitlik, sokinlikda ko'zimga uyqu kelmadi" debdi. Qarang birodarlar, o joylarda mana shunaqa. Endi shuning uchun nima demoqchimiz birodarlar, bir ibrat olaylik. Bu ko'zimizni birodarlar ochaylik. Atrofimiz, yonimizdagi davlatlarga bir qarang, ahvol shunaqa. Alhamdulillah birodarlar, bizda tinchlik, xotirjamlik. Lekin muhtaram birodarlar, hech qachon yodingizdan chiqarmangki, mana shu tinchligimiz, shu xotirjamligimiz farovon hayotimizni ko'rolmay turgan bizlarni bunday tinchlik osoyishta hayotda yashayotganligimizga hasad qilib, bu tinchligimizga rahna solishlikni ko'zlagan, putur yetkazishlikni ko'zlagan, ya'ni hasadgo'ylar birodarlar yo'q emas. Turli boshqa davlatlarda o'tirib olib, O'zbekiston diyorini qoralab, mo'min musulmonlar o'rtasida tafriqa chiqarish, fitna chiqarish, musulmonlarni ixtilofiga sabab bo'ladigan masalalarni aytib, musulmonlarni bir-biriga qarshi qayrab birodarlar, shu tinchligimizni ko'rolmay turgan odamlar ham birodarlar bugun ozmas. Mayli u tashqaridagi tashqi dushmanni qo'ying. Kerak bo'lsa birodarlar, ichimizda, oramizda mana shu xotirjamligimiz, tinchligimizni, shu do'stligimizni ko'rolmay turgan odamlar bor. Qarang, bu fayzni ko'ring, bu barakotni. Bunday birodarlar, bir qaraylikchi, bir holimizga qarang. Tinchlik, osoyishtalik zamonda yashaganligimiz uchun kelib, masjidlarda bemalol birodarlar o'tirib, hayit namozini kutib, birodarlar Xudoning baytida o'tiribmiz. Yana xursand bo'lib, hayit namozidan keyin bir-birlarimizni tabriklab, bir-birimizni ahvolimizdan xabar olib, yetim yesillar, qavm qarindoshlarning hollaridan xabar olib, bir-birimizga chiroyli tabassum bilan, go'zal axloq bilan muomala qilyapti. Shuni ko'rolmay turgan odamlar bor. Qanaqangi qilib bu samimiyatni yo'qotsak, qanaqangi qilib bu ittifoqchilikni yo'qqa chiqarsak,
qanaqangi qilib o'rtasida bulardan nizo chiqarsaydigan kishilar birodarlar bor va mavjud. Shuning uchun muhtaram birodarlar, unaqangi fitnalardan Alloh taolo hammamizni o'z hifzi himoyasida asrasin. Alloh taolo yurtimizni tinchligini, osoyishtaligini Alloh taolo o'zi barqaror etsin va bardavom qilsin. Shu yurt uchun, shu xalq uchun ozmi, ko'pmi foydamiz tinchligini Alloh taolo hammamizga nasib etsin. Shu tinchlik uchun, shu samimiyat, shu do'stlik, shu birodarchilik, mu'min musulmonlarning ittifoqchiligi xalqimizni farovon hayoti uchun har bir o'zimizning birodarlar sohamiz bilan foydamiz tinchligini Alloh taolo hammalarimizga nasib aylasin. Zero janobi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarini hadisi shariflarda marhamat qilib aytadilar. Ahabbun nasi ilallohi anfa'uhum linnas. Odamlarning ichida Allohga eng mahbub kishi anfa'uhum linnas. Odamlarga eng ko'p foydasi tiyadigan kishidir dedilar. Odamlarning ichida mu'min musulmonlarning ichida Allohga eng suyuqli kishi kim? Anfa'uhum linnas. Allohning nazrida eng mahbub suyuqli kishi odamlarga birodarlar ko'proq foydasi tekkan kishi. Xayrun nas man yanfa'un nas. Odamlarning yaxshisi odamlarga naf tekkani, foydasi tekkani dedilar. Xudoga ham eng suyuqli odam birodarlar kim ekan? Xalqqa, yurtga, jamiyatga foydasi tekkan odam Allohga eng mahbub kishi. Va ahabbul a'mali ilallohi sururun tudkhiluhu ala muslimin. Amallarning Alloh taologa eng sevimlisi bir musulmonning qalbiga kiritadigan xursandchiligingizdir deb marhamat qildilar. Amallarning Allohga eng suyuqlisi, mahbubi qaysi? Alloh yaxshi ko'rgan amal qaysi ekan? Bir mu'min musulmon birodaringizning qalbiga kiritgan xursandchiligingiz. Birodaringizni qalbiga kiritib qo'ygan xursandchiligingiz bir birodaringizni xursand bo'lishiga sabab bo'ldingizmi? Xudoga eng suyuqli bo'lgan amalni qildingiz. Amallarning ichida eng Xudo yaxshi ko'rgan amal qaysi ekan? Birodaringizni qalbiga kiritib qo'ygan xursandchiligingiz. Yana hadis shariflarda rasulimiz aytadilarki, idxolus surur fi qalbil mu'min khayrun min ibadati thaqalayn. Bir mu'min musulmon birodaringizning qalbiga xursandchilik, shodlik kirgizib qo'yishligingiz insu jinning qilgan ibodatidan yaxshiroq, afzalroq, ortiqroqdir deb marhamat qilgan ekanlar. Bir musulmonning qalbiga kirib tib qo'ygan xursandchiligingiz Xudoning nazrida butun insoniyat toifasini-yu jinlar toifasini qilgan ibodatidan yaxshiroqdir, afzalroqdir dedilar. Au takshifu anhu kurbatan. Allohga eng sevimli bo'lgan amallarning ikkinchisi biror bir mu'min birodaringizdan uning biror g'amini ketkazib qo'ymoqligingizdir dedilar. Uni deb boshiga bir g'am tashvish kelgan bo'lsa, shu g'amini, tashvishini aritishlikka siz sabab bo'ldingizmi? Xudoga eng mahbub suyuqli amalni qildingiz. Au tatruda anhu ju'an yoki birovni nima qildingiz? Ochidi u birodaringiz. Nahorida top yegani bir-birdan noni yo'q edi. Ana shu birodaringizni ochligini ketkizishlikka sababchi bo'ldingiz. Qonini to'ygizdingizmi? Allohga eng suyuqli bo'lgan amalni qildingiz. Au taqzi anhu daynan yoki uning nomidan qarzini ado qilib qo'ydingiz. Bir birodaringiz qarzga botib qolgan, minusga kirib ketdi deb qo'yamiz u. Endi shu birodaringizni nomidan qarzini ado qilib qo'ydingiz. Haqdorlarga shu birodarimni mana qarzi deb mu'min musulmon birodaringizni qarzidan qutulishiga siz sababchi bo'ldingizmi? Mana shu ham dedilar,
Xudoning nazdida eng sevimli bo'lgan, suyukli bo'lgan amallardandir. Vali an amshiya ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjidi shahron. Bir birodarimning hojati bilan yurishligim, bir birodarimning ishi bilan, bir hojati bilan birga shu hojatini chiqaray deb birodarim bilan yurishligim men uchun bu masjidda bir oy e'tikof o'tirishligimdan yaxshiroq dur degan ekanlar. Qaysi masjid edi u? Masjidun Nabaviy, Madinai Munawvaradagi Masjidun Nabaviyda deyaptilar. Bir oy e'tikof o'tirishligimdan men uchun yaxshidir, bir birodarimni ishini bitkizib beray shuni. İşini bitkizib berolmasam ham, qo'limdan kelmasa ham birga yonida turib shu ishini bitirishiga yordamlashay, sababchi bo'lay deb birga yurishligim bir oy e'tikof o'tirishligimdan yaxshidir men uchun dedilar. Yana davom ettilar: "Va man kaffa g'azabahu satarallohu avratahu." Kim dedilar? Bir o'zini mo'min musulmon birodarlarining o'rtasida g'azabi kelgan paytida shu g'azabini birodarlar yashirsa, bekitsa Alloh taolo uni ayblarini qiyomat kunida bekitadi degan ekanlar. G'azabi kelganda, jahli chiqqanda g'azabini tiya olgan, g'azabi kelgan vaqtida o'zini yo'qotmasdan g'azabini ichiga kimki yutsa, Alloh taolo qiyomatda uni gunohlarini bekitadi. Va man katama g'ayzahu va law sha'a yumziyahu amzahu mala'ahu Allohu yawmal qiyamati qalbahu ridan. Va man masha ma'ahihi fi hajatin hatta yuthbitaha athbata Allohu qadamayhi yawma tazulul aqdam. Mana oxirgisi eng mana zaruri birodarlar, kim dedilar? Bir birodarining hojati bilan yursa, hatto o'sha hojatini ravo qildi, o'sha mo'min birodarini ishini bitirdi, qiyomat kunida sirot ko'prigida odamlarning qadamlari toyib ketadigan kunda Alloh taolo uning qadamini sirot ko'prigida sobit qilib qo'yadi degan ekanlar. Qarang, sirot ko'prigi qildan ingichka, qilishni tig'idan o'tkirroq bo'lgan sirot ko'prigi, pasi otashi jahannam, salomat o'tvasi jannatu didor, qancha qancha qadamlar toyilib ketarkan o'sha kunda Alloh taolo bir bandani qadamini sirot ko'prigida mustahkam qilib qo'yarkan, qaysi banda birodarini ishi bilan yurib ishini bitirib bergan bo'lsa. Shuning uchun muhtaram aziz birodarlar, shu mo'min musulmonlarga naf keltiradigan ishlardan abzalroq ish yo'q mo'min musulmon uchun. Xudoga mahbub bo'laman desangiz ham odamlarga manfaat yetkazing. Amallarni eng yaxshisini qilaman desangiz ham odamlarga yordamingiz tegsin, manfaatingiz tegsin. Keladi hadislarda, agar sen odamlarga manfaat yetkazishlikka qodir emasmisan, qo'lingdan hech qanaqangi foydang kim tiymayaptimi xalqqa? Aqalli hech bo'lmasa zararing tiymasin, o'sha sen uchun sadaqa ehson bo'ladi deganlar. Foydamiz tiymayaptimi? Zararimiz tiymasin birodarlar. Avvalo foydamiz tiyishga harakat qilaylik. Foydamiz tiymayaptimi? Xalqqa, jamiyatga, bu tinchlik, osoyishtalik, farovon hayotimizga birodarlar zarar yetkizib qo'yishlikda Alloh taolo hammamizni o'zi hifzi himoyasida birodarlar asrasin. Alloh taolo barchalarimizga yana bir bor ushbu muborak Eidul Fitr Ramazon hayitini o'zi muborak aylasin. Alloh taolo bu kunda hammamizni gunohlarimizni kechirib, 30 kun Ramazon oyida tutgan ro'zalarimiz, kechalardagi bedorliklarimizga ulkan ajrlar va mukofotlar bersin. Alloh taolo bizlarni qiyomat kunida shu tutgan o'zalarimiz bizlarga shafoatchi bo'lishligini, kechalarda bedor bo'lib
o'zini kalomiga somi bo'ldik, o'zini kalomi ham bizlarga shafoatchi bo'lishligini hammamizga o'zi nasib va muyassar etsin. Yurtimizni tinchligi, osoyishtaligini Alloh taolo bardavom aylasin. Yurtimizni yomon ko'zlardan, yomon nazarlardan, adovatli kishilardan, hasadgo'y kishilardan, fitnagar kishilarni fitnalarda Alloh taolo o'zi hifzu himoyasida birodarlar asrasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo hammalarimizga bu muborak hayit bayramini barakotli aylasin.